Kim Ramazonni iymon bilan savob umidida tutsa, muqaddam qilgan hamma gunohlari kechiriladi. Allohdan shuni umidvorimiz. Yelkamiz tog'dek keladigan gunohlar bilan Ramazonni qarshi olamiz. Bandamiz, xatokormiz. Ramazondan onadan yangi tug'ilgandek, sahifalarimizdan gunohlarimiz o'chirilgan holda rahmatiga muyassar bo'lib, xatolarimiz mag'firat bo'lib, do'zaxdan omonlik vasiqasini qo'lga kiritib, pokiza bir maqomda chiqishligimizni Alloh taolo o'zi nasib aylasin. Sarvari koinot aytadilar, Ramazon kelganda rahmat eshiklari ochiladi. Jahannam eshiklari yopiladi. Shaytonlar kishanlanadi. Shunday bo'lsin. Mu'min uchun jannatning eshigi ochiq. Innal mu'min fil janna. Mu'minning borar joyi jannat. Do'zax eshiklari yopiladi. Shaytonlar kishanlanadi. Shunday bo'lgach, Ramazonda bizning iymonimiz jo'shadi. Shuning uchun biz sahovat qilishga, yaxshilik qilishga boshqa oydan ko'ra rag'batliroq bo'lamiz. Ramazon oyi ihson va sahovat oyi. Ramazon oyida biz ko'proq sahovat qilamiz. Zakotlarni beradiganlar ham aynan Ramazonda to'g'irlab berishlarini ham hikmati shundaki, Ramazonda qilingan farzga boshqa oyda qilingan 70 farzning ajri bor. Mana shu oydagi beriladigan ajrdan umidvor bo'lib biz ihsonlarimizni, sahovatlarimizni qilamiz. Rasul akram alayhissalom aytadilar, Ibn Abbos radhiyallohu anhudan marhamat bo'ladi. Nabiy sallallohu alayhi va sallam odamlarning eng sahiysi edilar. Ayniqsa Ramazon oyida Jibril alayhissalom bilan uchrashganlarida yana ham sahiy bo'lib ketar edilar. Ramazonning har kechasida Jibril alayhissalom bilan uchrashardilar va Qur'on o'qib berardilar. Sahovatlari bo'ron kabi bo'lib ketardi. Butun bor yo'qlarni berib yuborardilar. Uylarida hech narsa qolmasdi. Mana shunday sahovatlari jo'shib, butun borliqlarini berib yuborgan hollarida bir bolacha kelib qoldi. Onasi aytdiki, bor. Payg'ambar alayhissalomning huzurlariga bor. Mening otam jangda shahid bo'lgan deb ayt. Onam ukalarimni boqishga qiynalayapti deb aytgin. Rasulullohdan borib bir ko'mak so'ragin dedi. Yosh go'dak onasining tavsiyasi bilan Sarvari koinotning huzurlariga keldi. Rasul akram alayhissalomdan onasi o'rgatgani kabi yordam so'radi. Rasululloh sallallohu alayhi va sallam ro'zg'orni ko'rsalar, bolani qo'liga berib yuboradigan narsa yo'q ro'zg'orda. Hammasi berib yuborilgan. Bola bolaligiga bordi. Rasulullohning egnilariga qaradi va aytdiki, "A'ti qamisak." Ko'ynagingizni bermaysizmi dedi. Rasululloh sallallohu alayhi va sallam yelkalariga bir matoni yopdilar. Bola so'ragan egnilarida o'zlarini kiyib yurgan liboslarni, ko'ynaklarini yechib berib yubordilar. Rasululloh Ramazonda mana shunday sahovat ko'rsatardilar. Rasululloh sallallohu alayhi va sallam Ramazon-i Sharif oyining fazilati bobida Salmon al-Farsi radhiyallohu anhu dan rivoyat qilingan hadis mashhur. Rasul akram alayhissalom Sha'vonning oxirida xutba o'qidilar. Jumladan marhamat qilib shunday dedilar: "Ey insonlar, ulug' muborak oy sizlarga soya solib turibdi. Bu oyda ming oydan ko'ra yaxshiroq bir kecha bor. Alloh taolo bu oyning ro'zasini farz qildi. Kechasi bedor bo'lishni nafil qildi. Kim unda biror bir yaxshilik qilsa, Alloh taologa yaxshilik hosil qilgan bo'ladi. Xuddi boshqa oyda farzni ado qilgandek ajriga, savobiga ega bo'ladi. Kim bu oyda bir farzni ado etsa, 70 farzni ado etgandek bo'ladi. Bu oy sabr oyidir. Sabrning mukofoti esa jannatdir. Bu oy o'zgalarga mehr muruvvat ko'rsatish oyidir. Bu oyda mu'min kishining rizqi ziyoda bo'ladi. Kim biror bir ro'zadorga
iftorlik qilib bersa, bu uning gunohlariga mag'firat va jahannamdan ozod bo'lishiga sabab bo'ladi. Hamda iftorlik qilib berganga ro'zadorning ajridan biror narsa kamaytirilmagan holda o'shancha ajr bo'ladi deb Rasululloh sallallohu alayhi va sallam marhamat qilmoqdalar. Shunda ashob aytdilarki, ey Allohning rasuli, bizning har birimiz ro'zadorni taomlantiradigan darajada narsa topa olmaymiz-ku. Ro'zadorga iftorlik qilib bera olmaymiz-ku deb so'raganlarida Rasululloh aytdilar, Alloh taolo bu savobni ro'zadorga bir yutum sut yoki bir dona xurmo yoki bir qultum suv bilan bo'lsa-da iftorlik qilib bergan kishiga ham beradi. Kim ro'zadorni to'ydirsa, bu uning gunohlariga kafforat bo'ladi va Alloh taolo uni mening havzi Kavsarimdan suvaradi. Undan keyin to jannatga kirguniga qadar chanqamaydi. Bu oyning avvali rahmat, o'rtasi mag'firat, oxiri jahannamdan ozod bo'lishdir. Kim Ramazon oyida qo'l ostidagi xizmatchilarga yengillik qilsa, Alloh taolo uni mag'firat qiladi va uni do'zaxdan ozod etadi deya Imom Bayhaqiy rivoyatida marhamat qildilar. Ha azizlar, bu oy mana shunday bir fazilatlarga to'la oy. Bu oyda mana ichimizda iftorlik qilib yaqin yori birodarlar, qavmi qarindoshlarga iftorlik qiladiganlarimiz bor. Bir odamga iftorlik qilib bersa, o'sha odam roza tutish bilan qancha ajriga ega bo'lsa, iftorlik qilib bergan bandaga ham kamaytirilmagan holda shuncha ajr bor. Rasulullohning xutbalaridan yana bizga ma'lum bo'ladigan jihat shundaki, kim qo'l ostidagilarga yengillik bersa, demak Alloh taolo uni mag'firat qiladi va do'zaxdan ozod qiladi demoqdalar. Shuning uchun azizlar, yengillik ko'rsataylik. O'zi mo'min odam har damda olijanob bo'ladi, keng bag'irli bo'ladi. Qo'lidan kelgan yaxshiliklarni qiladi. Lekin mana shu Ramazonda biz ko'proq yaxshiliklarni qilishligimiz kerak bo'ladi. Yengillik berishimiz kerak. Yengillik beringlar. Mana ba'zi birlar oyma-oy to'lovga mashina minadi, kimlardir mashina berib qo'ygan, kimlardir ijarada turibdi, to'g'rimi? Uyda, boshqa joyda. Umuman biz uchun ishi faoliyati tobe bo'lgan odamlarga bir oyda yengillik bersak, shuning evaziga Alloh taolo bizni ham quruq qo'ymaydi. Ramazon-i Sharif oyi azizlar, taroveh va tahajjud oyi. Mo'min odam taroveh namoziga chiqib, Allohning kalomiga muxlis bo'lib, xatmi Qur'onning ishroqchisi bo'ladi. Har bir narsani jilosi bor deganlar. Qalbning jilosi tilovati Qur'on. Qalbimizning g'uborini, changini, zangini ketkizadigan bu tilovati Qur'on bo'ladi. Mana shu xatmonlarda ishtirok etsak, qorilarimizga muxlis bo'lib, masjidlarda inshaalloh Alloh buning evaziga bizga izzat beradi. Rasul akram alayhissalom aytadilar: "Man qoma Ramazon imanan va ihtisoban, g'ufira lahu ma taqaddama min zambi." Imom Buxoriy rivoyati. Kim iymon bilan savob umidida Ramazon kechalarini qoim qilsa, uning o'tgan gunohlari kechiriladi. Inshaalloh. Mana shu Ramazon kechalarida qoim bo'lib, ibodatlarda jamoa bilan birga bo'lib, bu kechani fayzini inshaalloh xatmonalar bilan ko'rkam qilishimiz kerak. Ayniqsa Toshkent kechalari Ramazonda nurga to'lib ketadi. Butun osmon farishtasi yerga tushadi desak to'g'ri bo'ladi. Ayniqsa Laylatul Qadr kechasida butun osmon farishtasi yerga yuziga tushadi. Hatta aksara min adadil hasi, yer yuzidagi toshning hisobidan farishtaning hisobi ko'p bo'lardi yer yuzida. Ramazon mana shunday oy. Ramazon Allohning rahmati yog'iladigan, jannat yasantiriladigan, do'zax eshiklari yopiladigan, shaytonlar kishanlanadigan, bandaning gunohlari kechiriladigan, uning izzati oshadigan,
Allohga muqarrab bo'lishga bir fursat bo'lgan bir ulug' bir oy azizlar. Rahman ya Rahman, sa'idni ya Rahman, ishrah sadri Qur'an, imla qalbi Qur'an, wasqi hayati Qur'an. Rahman ya Rahman, sa'idni ya Rahman, ishrah sadri